bugungi mavzuimiz qaynar qatlamli pech ushbu pechda asosan ruh sulfitlarini kuydirish jarayoni olib boriladi bu pechning tashqi ko'rinishi silindrik uh, shaklga ega keltirilgan rasmda demak 1 bu pech tubi 2 for kamera 3 mahsulot yuklovchi zona 4 pechning korpusi 5 pechni himoya qiluvchi olouvgichidan bardoshli g'ishtlardan qilingan futirovka qismi 6 pechning tepa qismi ya'ni metallurgiya tilida bu termin svod deyiladi demak bu pechning svodi gaz yetti gazning chiqib ketishi uchun tuynuk sakkiz kuyundini chiqarib oladigan kesim to'qqiz sopla sopla bu havo berish uchun mo'ljallangan moslama o'n havo taqsimlovchi karobka o'n bir havo berilishini va to'silishini ta'minlab turadigan to'siq uzunligi ya'ni pechning balandligi yetti o'n ikki metrni tashkil qiladi silindrni diametri besh yetti metrni tashkil qiladi pech tubi podina deyiladi yigirma qirq metr kvadrat maydonni tashkil qiladi for kameraga mahsulot asosiy ruh sulfitli birikmasi yuklanadi judayam suxoy ya'ni quruq holatda tarkibidagi namligi nol butun bir nol butun o'nda uch foizni tashkil qilishi shart demak mahsulot yuklangandan keyin jarayon boshlanadi pech tubidan o'n besh yigirma besh kilopaskal bosimda havo xava beriladi havoning tezligi o'n o'n ikki metr taqsim sekundni tashkil qilishi kerak yuklanadigan mahsulotlar yopishib qolmasligi uchun for kamerada alohida yuklash kamerasiga beriladigan havo beriladi tuynuk orqali kuyundi ajratib olinadi 8 tuynuk bu pechda balandligi ya'ni so'plalar joylashgan hududdan boshlab 1.3 metr balandlikda o'rnatiladi. sabab yuqoriga chiqib alangalanib pastga kuyundi holatida tushayotganda sakkizinchi zonadan уже kuyundi bemalol chiqib ketadi chunki uni qarama qarshi tomonida for kameradan alohida havo berilayotganda havoni ta'siri uni tashqi muhitga chiqib ketishini ta'minlashi kerak qaynar qatlamli pechda olib boriladigan jarayonning harorati 950-980 gradusdan oshib ketmasligi kerak pechning yuqori qismiga sovutib turuvchi moslama o'rnatilgan bo'lib gazlar bilan ellik foizgacha harorat ko'tarilganda yo'qotmasligi uchun aynan haroratni ushlab qolish maqsadida pechning yuqori qismiga ovutib turuvchi moslama o'rnatilganligi uni besh yuz olti yuz gradusga haroratni sovutib keskin pasayib berishini ta'minlashi kerak kuydirilgan mahsulotni tarkibida sakson sakkiz to'qson ikki foizgacha ruh qirq ellik foizgacha silikatli birikmalar 80-85 besh foiz oltin gugurt sulfatlari saqlanib qolinadi bunga asosiy sabab kislotalar yordamida ularni yaxshi eritib olish mumkin ya'ni tanlab eritish jarayoniga to'g'ri yo'naltiriladi ajralayotgan mahsulotda chang albatta ishtirok etadi gazni chiqishida yo'nalishiga albatta siklonlar ekrfiltrlar filtrlar qo'yiladi sabab gazni tozalash maqsadida ya'ni atmosferaga ajralayotgan oltin gugurt angitridlarining tarkibi kislorod boyitilgan kislorod bilan birgalikda o'zaro reaksiyaga kirishib o'n to'rt o'n olti foizgacha ularni miqdorligi ortadi va agar bu yuqori ko'rsatkichda ajralgan oltin gugurt angitritlari to'g'ridan to'g'ri foydalanilsa ya'ni sulfat kislota tayyorlash jarayoniga bemalol o'zini o'zi ta'minlashi mumkin shu bilan blambu... bugungi mavzu tugadi